Assalomu alaykum, dakan ishqibozlari. Mana navbatdagi dakanlar uchun mo'ljallangan kataklarimiz tayyor bo'ldi. Bularni esa birma-bir tanishtirib o'tamiz. Siz esa videoga like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Bu katagimiz 1.35 ga, balandligi 1.95, eniga 90 sm. Hammasini eni bir xil 90 sm dan, bo'yi 1.95 dan. Bu katagimiz bitta xo'roz, bitta makonga mo'ljallangan bir paraga 1.35. Kattaroq varianti bu, ikki etajli. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchisi mana. O'rtasidan mana bu yerdan bo'lik ikkita katak. Komplekt olaman deganlarga ham berilaveradi. Bu kataklarimiz esa 1.10 santimetrdan, bo'yi 1.95, eniga 90 santimetr. Doy deganlari bor, o'rnatib beramiz. Har bittasida bittadan doy degani bor. Bu ham xuddi shunday bir komplekt. 1, 2, 3, 4. Hammasini to'rttasini bitta olaman deganga ham berilaveradi, yakkalab shu ikki etajini olaman deganlarga ham berilaveradi. Mana bu yerda bir xonaligi ham bor. Balandligi 1 metr, eniga 90, uzunligi 1.10 santimetr. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 94 kodi bilan 177 33 15 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar.